Bismillahirrohmanirrohim. Mana yana bitta obyektni kelib hozirgina mana o'rnatdik. Mana reshotkalar, derazaga New High Tech dizayndagi reshotkalar, podvalga, podvalni fortichkasiga o'rnatdik. Inshaalloh usti oyna bo'lar ekan. Shu hammasi boltgaykalarda qotirilgan. Inshaalloh ko'rib olaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Pastga raqamimizni qoldiramiz. Podpisatsiya bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Bismillahirrohmanirrohim. Mana yana bitta obyektni kelib hozirgina mana o'rnatdik. Mana reshotkalar, derazaga New High Tech dizayndagi reshotkalar, podvalga, podvalni fortichkasiga o'rnatdik. Inshaalloh usti oyna bo'lar ekan. Shu hammasi boltgaykalarda qotirilgan. Inshaalloh ko'rib olaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Pastga raqamimizni qoldiramiz. Podpisatsiya bo'lib, like bosish esdan chiqmasin.